Assalomu alaykum, hurmatli gul savdolari. Mana yangi gullarimiz keldi. Mana sovuqda turadigan barbaris degan gulimizdan boshlab beraylik. Mana qo'llab-quvvatlab turgan moqarilar. Qishda ham hatto bakin to'ymaydi. Mana bo'ylari 1,5 metrlik. Bu ochilganda mana bunaqa bo'lib ochiladi. Bu fosforga o'xshab yozgi kunda yonadi. Mana shu gullari yonadi. Bu oldin Rossiyada bo'lardi. Nihoyatda chiroyli narsa. Lanshatlar tagiga gazonni bir sepsa buni, xudo xolasa uy bomba bo'ladi, chiroyli holatda. Xullas mana shunaqa gullarimiz keldi. Mana onajonlar, hoji-akalar, avqari archamizni qaranglar. Mana bu qator obzorni boshlayapman. Mana yangi obzorlarni qilib bergan. Qaranglar, avqari archa 1,5 metrlik. 160 ming so'm narxlari bilan aytdik. Mana. Mana eshikda turadigan gulimiz mana 400 ming so'mdan barbaris emas. Madrasinamizni qaranglar. Bir-biridan go'zalligini 3 kurslik mana chiroyli limon sifat. Bu ham vaqt o'tmaydi, boshqa bo'lmaydi. Bemalol zallarga, ofislarga qo'ysa bo'ladigan gullarimizdan bittasi. 250 ming mana. Mana shiflerani qaranglar. Otingga rahmat bolam deganlardi mana. Qo'llari Makka tilolari ifasi, mana qaranglar. Go'zalligini qaranglar buni. Mana qaranglar. Go'zalligini. Mana 1,5 metr bo'yi. 300 ming so'mdan mana sagoy palmalarni qaranglar. Mana qaranglar go'zalligini. Mana 250 ming so'mdan mana. 200 ming so'm mana onasi. Mana kamilani qaranglar mana hidi bor, pushtisidan keldi mana. 160 ming so'mga tushirib yubordik mana seni mana hozirgalar mana yoqqa olib ko'rsating. Mana yangiliklar mana zo'ri bizda mana. 160 ming so'm. Go'zal holatda. Bo'lari 130. Mana kamilaxonlarga keldik. Mana kichkintalari keldi mana. Mana qaranglar. Gullarini qaranglar. 60 ming so'mdan mana aksiya. Mana qaranglar. Bakidan guli ko'p. Bir-biridan chiroyli turibdi mana. 60 ming so'mdan shu kamilalarimiz mana ochilgan holatda. Buni ham bir qator arzon qilamiz mana. 50 sm, yarim metr degani. Mana 60 ming so'm arzimagan pul. Buni mana oqi ham bor mana. Bunisi ham bor. Hop. Endi mana azaliyaga keldik mana. 75 ming so'mdan mana guldi bombasi, mana qaranglar. Tuvalarga ekib qo'ysalar qanaqa go'zal bo'lib turadi. Uylarni pazlik qilib turadigan gullardan bittasi. Buni ham sovuq bo'lmaydi, chiroyli. Azaliyalarimiz 75 ming so'mdan. Mana ko'pchilik o'tgan safar ulgurmagan hojonalarim mana gullari bilan tashlab ko'rsatay bularda. Mana holatda 80 ming so'mdan mana bularimiz ham keldi, yangi gullarimizdan. Bemalol mana zakaz berishlar mumkin. Mana ko'pchilik taniydi, o'sha bilib oldi. Mana qaranglar, mana turishi. Bir-biridan go'zal. 80 ming so'm arzimagan pulga xudo xolasa mana duoylarni olamiz. Mana gardensiyalarni qaranglar, 120 ming so'mdan mana. Bu ham nihoyatda zo'r keldi. Quslarini qaranglar buni. Chiroyliligini qaranglar. Mana holilar eshikka kelib, holilar mana tuvakka, mehmonxonalarga, tuvalarga ekib qo'ysalar, qishi bilan mana bardiklar ochilib yotadi. Mana azaliyalarimiz mana oqadan bor, bardoyisi bor. Bemalol aytaverasizlar mana. 75 ming so'm. Ananasimizni qaranglar mana. Ananas uzib nevaralarimga beraman deganlarga mana yangilga pishadi, xudo xolasa. 80 mingdan. Apelsinimizni qaranglar. Mana mevasini ko'tara olmayapti, mana apelsinni qaranglar. Mana qaranglar mana kattaligini. Mana shundan mana dogovori bilan beryapman sotgan odamimga. Bozordan xohlagan apelsin mandarin deb kelinglar. Mana shuni shirinligi, mana shu g'o'ra hozir, mana shu turishi. Solishtiramiz. Nihoyatda shirin, paketi bilan, dokumenti bilan beryapman. Apelsinimiz 600 ming so'm. Bo'yi 1,5 metr, 130. Mana ko'pchilik so'ragan mana hojonalarimizga zakasiga binoan keldi. Mana boshini yeb qilgan, qulquvvat degan narsa. Qonni yuvadigan, sahar tozalaydigan narsa, saharni normallashtiradigan. Mevalarimizdan bittasi qulquvvat deyiladi. Buni mana Toshkentda rosa ko'pchilik biladi, buni yeyishadi. Mana kafelar qo'yib qo'ygan. Mana qaranglar, pishganini qaranglar. Mana bunaqa bo'ladi bu. Dalinani riski tushiradi-da, dalinasi bor odamlarga rosa foydasi bor mana. Hojonalarga, mana hoji akalarga bemalol murojaat qilib maslahatdan bersalar bo'laveradi.
Mana qaranglar, sagoy palmalarimiz mana. 200 ming so'm mana. Bemalol ayta olasizlar. Mandarinimiz, hozir apelsinni ko'rsatdim, mana mandarinimiz mana 500 ming so'mdan. Mana yana bittasini ko'rsatay. Mana. Mevasi, dakidan mevasi ko'p. Shig'irab turibdi. Bunisi 500 ming so'm. Apelsinimiz 600 mingdan mana. Buni mo kichkinalaridan bor mana mandarinda 150 mingdan. Mana xostamiz bor mana. Sovuqqa ishga keladigan gullardan 75 ming so'mdan. Mana endi bismillahirrohmanirrohim. Endi mana gulxonamizga kirdik, mana bozorimiz ichidagi mana gullardan bittasi. Mana 120 ming so'mdan mana shu gullarimiz, mana dekorativ idishlari haqiqiy sopol, original, mana qaranglar mana. Go'zal turadigan gullardan bittasi. Mana qaranglar, haqiqiy sopol. Bunisi 150 ming so'm. 130 mingdan mana paxiralarimiz. Bir qator obzor qilaman. Mana. Qo'ling dard ko'rmasin bolam deb duo qilsanglar bo'ldi mana. Kommentariyaga yozib, mana hamma o'qiydi. Ko'pchilik nimcha otamga, onamga deysiz deydi. Otangni bizni shunchalik voyaga yetkazgandan keyin otangga rahmat beramiz-da. Bizdan keyingilar ham bizdan o'rnak olsin mana. Mana qaranglar. Kalateyalarimiz mana. 120 ming so'm mana shularimiz mana. Katta. Semrapslarimiz mana 150 ming so'mdan. Qaranglar, toza idishlari keldi. Orxideylarimiz 80 mingdan mana, mana qaranglar. Bemalol murojaat qiladinglar. Kaktuslarimizni qaranglar, mana 75 ming so'mdan 3 xildan ekilgan. Buni bo'lib eksanglar ham 25 mingdan tushadi. Mana studentlarga, mana kompyuterlarda oldiga qo'yadigan. Mana dekabristlarimizga qaranglar, mana qaranglar, mana sariqlari keldi mana. Mahroviylari kelgan, mana qizillari, mana bardoylari, mikslari bor. Mana ularni qaranglar, mana qaranglar, mana orxideyani mana qarang, mana. Go'zalligini qaranglar buni. Go'zallikni men ulashaman degan gul mashi ekan-da mana. Bemalol murojaat qilaverasizlar mana. 170 ming so'mdan mana shu gullarimiz. Mana oqi. Mana qaranglar. Sog'urmaydi, joni mahkam. Qishi bilan mana ochilib, barbilizlar ochadigan gullardan bittasi. Mana buni sarig'i bor, qizili bor, mana qorasi bor. Bemalol mana olishingiz mumkin. Xo'p, sanseviyalarimizga keldik. Navbat mana dunyoda birinchi o'rinda turar ekan bu kislorod chiqarish bo'yicha. Bunga yetadigani yo'q. Hech qayerda bunga yetadigani yo'q. 24 soat o'zidan kislorod chiqarar ekan. Xonani tozalash bo'yicha birinchi o'rinda turar ekan. Bularimiz mana 90 mingdan, kichkinalari 85 mingga beryapmiz. Buni mo 1 metrliklari bor, mana 100 ming so'mdan. Mo kompakt rasinalarimiz bor, mana bemalol murojaat qilinglar. Xo'p. Aglanemalarimiz keldi mana. Aglolari qaranglar, mana qaranglar, kustini qaranglar buni. Mana qaranglar mana. Duo qilib turinglar mana. Kundan kunga yangidan yangilik gullar olib kelyapmiz mana. Hojakalarga, hojonalarga ko'nglini ko'tarish maqsadida mana kelolmaydiganlar bor, YouTube'da tomosha qilib baho beradigan hojakalarim bor mana. Mana qaranglar, baliqqa o'xshaydi, Allohning mo'jizasini qaranglar mana, zalotoy ribkani qaranglar. 75 ming so'm. Mana qaranglar. Sariq baliq, baladosi, o'zi nomi ham zalotoy ribka deyiladi. Buni mana hozir qiziliga o'tamiz endi. Mana bunisi qizili. Mana kustlari chiroyli. 75 ming bu ham mana. Uni padakonilar qo'yib qo'ysizlar, mana qishi bilan mana shunaqa bo'lib, salovat aytib, go'zal bo'lib turadi-da. Farishtalar uylariga ertamanda kelib olsa, qarach ketishni bilmaydi-da. Bu gullar orasida mahliyo bo'lib, xonadonlarga baraka olib kelib turaveradi bu gullarda. Gullarda xislat ko'p. Muroyani qaranglar. Oppoq gullaydi, hidi nihoyatda shirin. Bunimiz ham mana 75 ming so'm. Go'zal. Iskustunniga o'xshaydi. Tabiiy gul bu ham. Buni hidiga mahliyo bo'ladigan juda ko'p. Hidi nihoyatda zo'r gullar. Mana dollar gul, krasula degan gulimiz. Dollar gulimiz mana 80 ming so'm. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana pushtan tuyumlarimizdan kelgan mana tovoq bo'lib turibdi mana. Buni ichadigan suv idishlari ham addayning o'zi bilan o'zgacha mana 4 idishga bilosinglar bo'ladi. Kusti yaxshi buni. Joni mahkam. Guli mana shuning gulini o'zi 10 oy turadi.
Mana ayol baxti degan gulimiz. Mana. 110 ming so'mda 100 ming so'mga tushirdim. Mana buni ham. Bemalol ayta olinglar. Mana mon qaranglar, bir-biridan go'zal antiryumlarim kelgan. Bunisini 95 mingga beraman. Manasini 130 ming, eng katta 1 metrligi 130 ming. Mana bu lolali sortlari kelgan mana. Guli 1 yil turadi. 120 mingdan. Mana onisi 250 ming, Hamidariyaning bo'yi 2 metrlik. Mana ayol baxtim 1,5 metrlik, 250 ming so'm. Mana onisi 280 ming, 270 mingga beryapman. Bemalol murojaat qila olasizlar. Mana ham mana zamiyaning eng kattasi 1 metrligi. 1 metrdan oshiq 1.10 ekan. Buni ham narxi opalar mana 250 ming so'm bor, ana 300 ming so'mning narxi 250 ming so'm. Qo'llab tursanglar bo'ldi. Mana gardinalarni qaranglar, mana gardinalarni qaranglar. Hidi mana shu bir donasini o'zi hidi tutib ketadi uyda. Mehmonxonalarga, uylarga qo'yib qo'ysanglar, mana qishni kunida. Mana qaranglar. Massaga keldi bu. Ochilishini qaranglar. 80 ming so'm bunisi mana. Bemalol murojaat qila olinglar. Qaranglar go'zalligini. Hidi nihoyatda zo'r. Buni ko'pchilik jannat guli deb qo'yadi xo'janalar. Gardeniya nomi. Xo'p. Monolarimiz keldi mana yangiliklardan bittasi. Mana 3 xil, 4 xil ekilgan kalanxo'yalarimiz. Mana qishi bilan ochiladi. Buni kalanxo'ya baqqan xo'jayalar yaxshi biladi ayollarimiz mana. Bardovisi bor, malinivisi bor mana. Qizili bor. Mana. Biridan go'zal. Sizlar O'zbekistonga dastavka bormi deb u yerdan bu yerdan telefon qilishadi. Ha, albatta bu reklama qilgandan keyin dastavka bo'ladi. Misol, butun O'zbekiston bo'yicha dastavka qilyapmiz. Pahiraning kattasini qaranglar. Go'zal. 300 ming so'm mana shunisi mana. Xo'p, bemalol murojaat qila olinglar. Dastavka bitesdan chiqaveramiz. Vodiyning ichiga bir kunda boryapti. Vohalarga Sirdaryo, masalan, Qashqadaryo, Samarqand taraflariga 2 kunda yetib boryapti gullarimiz. Bitesdan bemalol qanday ko'rgan bo'lsanglar, ash holatda gullarimiz yetib boradi. Telegram kanalimizga ulanasizlar, bularning hammasini narxlarini chiqarib qo'yganman. Mon qaranglar, mashallah, mon qaranglar, apelsinni chiqirib qilganini qaranglar, mevalarini. Mana uyimda uzib, maza qilib bola chaqam bilan yeyman deganlarga beramiz. Mana shularda karkasga ekib qo'ysalar ham yutkizmaysizlar. Kelajagi bor narsa bular. Yildan yilga misol mana o'zingizlarga anaqa bo'ladi. Mana tuvalari ham misol alishtirmasdan uyda turaman desa ham yaxshi, toza tuvalarda. Kelgan 600 ming so'm mana shularimiz. Ana mandarinimiz 500 ming so'mlik. Xo'p, Telegram kanalimga ulab olaman deganlar uchun mana nomerlarimizni tashlayman. O'zbekiston bo'yicha dastavka bor. 99lik 140 88 41. Ravshanbek deb yozsanglar Telegramdan men sizlarni hammalarni kanalimga ulab qo'yaman. Narxlarda hamma yo'qda obzorlarni ko'rib turasizlar. Yangiliklar mana YouTube'ga chiqmaganlar Telegram kanalimda bor. Bemalol murojaat qila olinglar. 99lik 140 88 41 ga telefon qilasizlar. Men kanalga ulab qo'yaman sizlarni. Mana. Andijonliklar uchun mana Andijonning qayerda deydi? Yangi bozordamiz. Mana shu birinchi do'kon meniki. Mana men Patr bozordan kirganda, mana burilganda birinchi eshik bizniki mana. Yonimizda mana kartoshka piyoz pavilyoni yangi bozorda. Bemalol murojaat qila olinglar. Bir-biridan go'zal gullarimiz keldi.